Assalomu alaykum qadrdonlar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib, bizni qo'llab-quvvatlab va bizni sevgan insonlar. Albatta negativlarga ham hammaga assalomu alaykum. Men bunaqasini ko'rmagandim. Xo'p, rasprodaja kiyimda bo'lganini, rasprodaja boshqa bir texnikalarda bo'lganini, mashinada rasprodaja bo'lganini ko'rgandim, lekin sexotexnikada rasprodaja bo'lmaganini. Shu narsani bugun sizlarga sexotexnikada ko'rsatib beraman. Haqiqatdan ham bu rasprodajam yo'qmi o'zingizlar baho berasizlar. Chunki men aynan shu xarakteristikada shunaqa texnikani bunaqa narxda ko'rmaganman. Qaysi davlatniki bo'lishidan qat'iy nazar. Akalar, bugun mavzuyimiz qahramoni Sadin traktori bo'lib, bugun Sadin traktorining 2104 modeli bilan gaplashamiz. Buni bir yaqin insonimizniki juda ham shikkalat narxda, shikkalat to'lov usullarida qilib berdilar. Menimcha hammaga yoqadigan umiddaman, bosib o'radigan joyi. Videoni oxirigacha tomosha qilib, mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib o'ramiz. Sadin 2104 injektor motorli, lekin shuni sizga ayta olaman, 216 kuchi Xitoyda ishlab chiqarilgan Yuchay dvigatel zavodini dvigatel bilan jihozlangan va 3 ta etapda filtrdan o'tadigan texnika, ya'ni salarkani 3 ta etap filtrdan o'tkazib, keyin dvigatelga uzatib beradi. Xo'p, turbo kompressori, interkulleri, konditsioner, xullas optim hammasi bor. Aytganimdek, bu bir yaqin insonimniki. Bu insonim 2024-yil olib kelgan ushbu texnikani oxirgi soni. Bunisi sotib bo'lingan akalar. Oxirgi 210 taliga qoldi. Narxini boshidan aytaman. Taxmin qilinglarchi, necha pul bo'lishi mumkin? Topdinglarmi? Kommentariyaga yozinglar. 750 million so'm 216 kuchli texnika. 900 milliondan past narxda men ko'rmaganman 216 kuchi. Muzaffar buzuv bo'lishi mumkin, brak bo'lishi mumkin deyishinglar mumkin. 2 yil yoki 1,5 yil motochas garantiyasi bilan korobka motoriga. Bunaqasi hali bo'lmagan. Dvigatellarni bitta ko'rsatib o'ramiz. Xitoy traktorlarini xohlagani bilan raqobat qila oladigan texnika. Buniga bu gapimga albatta javob beraman. Vozdux filtrlariga e'tibor qilamiz. Kassetalik bilasiz, injektor qo'shimchasiga turbo kompressori bor. Dvigatellarga vozdux filtr kassetali qo'yiladi. Chunki tez-tez buni tozalab turishimiz uchun juda ham kerak. Va tepada yana qo'shimcha filtri ham bor. Bu ham vozduxni ikkita etapda, ya'ni havoni tozalab keyin dvigatelga uzatib beradi. Interkuller ham bor, qo'shimcha radiator. Interkuller nima degan savolga oldin ham javob berganman. Dvigatelga keladigan havoni sovutib beradi, ya'ni aynan yoz mavsum, bunaqa issiq mavsumlarda dvigatel o'zining quvvati bilan dakansa ishlay oladi. Traktorimiz 750 million. Qaytarib o'taman. Bak hajmi 500 litr, salarka bak hajmi 500 litr. Og'irligi 7 tonna 400 kilogramm. Tasavvur qilyapsizlarmi? 7 tonna 400 nechchidiri bor? No, taxminiy 7 tonna 400 kilogramm. Texnika bitta asosda, ya'ni transmissiya, korobka bitta bo'lgan, qo'shimcha lanjro yoki blankasi yo'q. Ko'rib turganingizdek. Turbo kompressorlarimiz, mana kapot tayini mexanizm yig'ilgan sostenasi. Qo'shimcha 3-filtrimiz bu yoqda, 2-filtr narigi tomonda, 3-filtr bu tomonda. Akalar, gidrobaklari ham alohida. 210 ta 750 million so'm bosib olish kerak. Hozir to'lov shartlarini ham aytib o'taman, aniq sizni hayratda qoldiradi. Qo'shimcha 200 kilodan 400 kilo balansirovka toshlarigacha bor diskasida. Tasavvur qilyapsizlarmi? 200 kilodan 400 kilo bir tomonda, 400 kilo ikkinchi tomonda. 800 kilo og'irlik. Ya'ni bu degani har qanday plugga, lazerni, diskiy barana, xullas og'ir texnikani deyarli barchasini ishlata oladi. Naveskasini ko'rsatamiz endi. Naveska qismiga kelamiz. Akalar, birinchi o'rinda bortovoy mexanizm ko'rib turganingizdek, ikkinchi tomondan gidravlika sxemalari ko'rib turibsizlar. Xohlagan agregatga tushadi. Lazer disklarni aylanadigan plug, xohlaganni gidravlika taalluqli hammasini ishlata oladi va albatta ikkita silindrli 2,5 tonnadan 3 tonnagacha bo'lgan og'irlikdagi texnikani ishlata oladi. Ko'tarish qobiliyati 6-6,5 tonna. O'zini ham yerdan bemalol ko'tardi deyishyapti. Buni keyin sinab berishimiz mumkin, lekin aniq ayta olaman, 3 tonnagacha bo'lgan og'irlikdagi texnikani ishlata oladi, ya'ni uni ko'tarib harakatlana oladi.
Nomerlarni qoldiraman, o'zingizlar kelib ko'rib, kelishib olsanglar bo'ladi. To'lov usuliga o'tamiz. To'lov usullari naqd, persiniya, lizing va bo'lib to'lashga ham qilib berisha oladi. 60-70% puli bor odam bo'lib to'lashga olib ketsa ham bo'ladi, 1 yilga qilib berishadi. Va qolaversa 30% boshlang'ich to'lov bilan 3 yilgacha lizing qilib berishadi. Grafikini qulay shartda kelisha olasizlar. 6 oyda bir marta ham qilsa bo'ladi. Ko'rib turgan texnikalar indes ham qaytadi. Qolaversa o'zi narxi ham indessiz bo'lganda ham juda ham shikolat narx, lekin 750 million indes bilan narx. Quyida nomerlarni qoldiraman ekani. Bizning nomimizdan Agrozor jamoasi nomidan chiqinglar, mayli yana bir 10-15 million skidka qilib berishadi. Bizning nomimizdan chiqa albatta skidka qilib berishadi. Video manfaatli bo'ldi deb o'ylayman va albatta videoni bittadan like bosib, podpiska tashlab kuzatganlarni tan joni sog' bo'lsin. Keyingi videolar kutinglar. Yana ham qiziq videolar bor. Bizni chorlagan kompaniyalar juda ham ko'p. O'zini texnikasiga ishongan kompaniyalar juda ham ko'p. Ularni sekin-sekin sizlarga obzor qilib berishga harakat qilamiz. Nomimizdan bosasizlar, eng arzoni va eng sifatlisi faqat bizda Agrozor jamoasida. Sog' bo'linglar.